Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men sizlarga 2021-yilda chiqqan Bal bezumnih jenshin filmi haqida gapirib beraman. Bosh qahramonimiz Jenni minglab odamlar bilan birga mashhur yozuvchi Gugoni oxirgi yo'lga kuzatib qo'yishyapti. Maraka paytida qizni asablari dosh bermaydi, lekin u vaqtida o'zini tutib oladi. Kechki ovqatga kech qolib kelgan Jenni dugonasinikida bo'lganini aytadi. Jilmayib uni akasi Teo uni yolg'on gapirganini biladi. Mavzuni o'zgartirish uchun akasi o'zini ishlari haqida gapiradi. Xulashda oldin qiz vannaga yuvinib olish uchun kirganda, yana uni mazzasi qochadi, lekin eshikni oldida turgan buvisini ko'rib, o'zini tezda qo'lga oladi. Ertalab ishga ketayotganda Teo aravasida singlisini ko'rib, "Otam senga ruxsat bermagan" desa, qiz shunchaki kitob o'qib chekib olish uchun ketyapman deb aytadi. Akasiga bu yoqmasa ham, yaxshi ko'rgan singlisiga yo'q deya olmasdi. Ko'chada shiringina bulochka olib, qiz kafega kirib, sigaret chekib, she'r o'qib o'tirardi. Yonida o'tirgan yigit u bilan tanishib, o'zi o'qib o'tirgan ruhlar haqidagi kitobni beradi. "Yanagi safar uchrashganimizda qaytarib berasiz" deb. Kechga qiz sovg'a qilingan kitob hamda tanishuv haqida akasiga aytib berdi. Akasi singlisi kitob o'qiyotganda oyog'iga yotib, uni tinglardi. Ertasi kuni oilaviy ular akasini ulashtirilgan qiz yashaydigan hovliga borishadi. Jenni akasi bilan archani qo'yishib, boloxonaga archa bezaklarini olish uchun chiqishadi. Bu payt qizni yana mazasi bo'lmay, akasiga endi bir ruhni emas, bir nechta ruhni ko'rayotganini aytadi. Jenni akasiga qo'rqmasligini, u o'qiyotgan kitobda bunday odamlar ko'p ekanligi yozilganini aytadi. Kechki Jenni buvisi oldiga kelib, sochlarini tarab yotganda birdan o'zini boshqacha tutib, tubichkalarni ag'darib, buvisi 40 yil oldin yo'qotgan taqinchoqni topib beradi. "Buvisini bu haqda qayerdan bilding?" desa, qiz bu haqda bobosi aytganini aytadi. Ertalab xavotir olayotgan onasi uni uyg'otib, yana mehmonga ketishayotganini aytadi. Onasi qizini mehmonda yaxshi tutishini so'raganda, ko'zidan yosh chiqib ketadi. "Jenni, onam men haqqimda qayg'uryapti" deb mehmonga tayyorgarlik ko'rardi. Yo'lda qiz otasi oyog'ida yo'l chimadonini ko'radi. Qiz mehmonga ketishmayotganini tushunadi. Tashqariga qarab qiz ruhiy kasalliklar shifoxonasiga kelayotganini tushunadi. Uni otasi kasalxonaga akasi qizni sirini aytib bergani uchun yotqizmoqchi edi. Qiz qarshiligiga qaramay, medbratlar qizni olib ketishadi. Buni akasi ko'rib yig'lab yuboradi. Qizni oilasi biroz o'ylanib, keyin qizni davolashlari uchun hujjatlarga qo'l qo'yishadi. Katta hamshira Genevieva qizni ko'zdan kechirib, "Agar bizga quloq solmasang, yolg'iz kameraga tiqib qo'yamiz" deb aytadi. Jenni yotoqqa kelib, odamlarni ko'rib, "Qayerga tushib qoldim?" deb shokka tushadi. O'nlab qizlar uni ushlab ko'rmoqchi bo'lishadi, lekin unga Luiza degan qiz yordamga keladi. Luiza qandaydir shifokor bilan to'yi bo'lish haqida tinmay gapirardi. Har yili boylar hamda amaldorlar kasalxonada yig'ilib, u yerda bal bo'lishini aytadi. Tushlik paytida Luiza Jenniga bu yerdagi holat haqida gapirdi. Birinchi tun qiz umuman uxlay olmay chiqadi. Ertalab esa katta hamshira Luizani qayergadir olib ketadi. Ularni suhbatiga ko'ra bu har doim bo'lib turadigan narsaga o'xshardi. Luizani katta kabinetga olib kelishadi. U yerda juda ko'p shifokorlar o'tirishardi. Shifoxona bosh shifokori Shalgi qizni gipnoz qilib, Luiza yiqilib tushgandan keyin uni otlab o'tib, keyingi seansgacha deb bemalol hamma bilan xayrlashib ketadi. Shundan ketgan Luizani medpunktga olib kelishadi. Uni orqasidan shifokor Jul kelib, qizni soddaligidan foydalanib, "Balda qo'lingni so'rayman" deb aytib, bir qo'lini qizni yubkasi tagiga tiqib, ikkinchisi bilan kapak. Ozgina bo'sh vaqti qolgan Genevieva kasal otasi oldiga shoshardi. Undan xabar olay deb. Hamshira ishga qaytganda, Jenni uni singlisi nomidan gapiradi. Hamshira unga ishonmay jim bo'lishini so'raydi. Shifokor Jennini tekshiruvdan o'tkazib, u uchun sovuq suvdagi vannani lechenya qilib yozib beradi. Teo hamshirani kuzatib, unga bo'lgan ishdan afsusdaligini va singlisini kitobini berib qo'yishini so'raydi. Biroz o'ylab hamshira Jenni oldiga kelib, akasi bilan uchrashganini hamda kitobni olganini, agar o'lgan singlisi bilan gaplashtirib bersa, kitobni berishini aytadi. Bir kuni kechki hamshira Jennini xonasiga olib kelib, singlisi bilan gaplashgisi kelayotganini aytadi. Jenni uzoq payt o'lgan singlisi bilan bog'lana olmaydi. Keyin esa bog'lanib, hamshira otasini oshxonada mazzasi bo'lmay qolganini aytadi. Hamshira hamma narsani tashlab otasi oldiga shoshadi. Haqiqatdan ham otasi xushsiz yotar edi. Otasi "Qayerdan bilding?" desa, Genevieva bor haqiqatni aytib beradi.
Otası ise onu üstüden kulüp bunday narsalarını yapırma deyip aytadı. Luiza'daki navbattaki gipnoterapiyadan keyin oyoqlari hamda yarım tanası işlemay qoladi. Bunu ko'rgan Jenni o'zining fikrlarini baqirib, hammani ayblaydi. Buning uchun qizni xavfli deb yolg'iz kameraga qamab qo'yishadi. U yerdagi bosh hamshira Janna ismli qattiqqo'l ayol edi. Ovqat eshik ostidagi teshikdan berishardi. Bu insonlarning irodasini sindirish uchun kerakli joyga o'xshardi. Bir kuni Janna kelib qizni ustidan kulib o'tirganda, Jenni uni onasi bilan gaplashayotganini hamda uni hamma sirlarini bilishini aytadi. Buni eshitgan hamshiran jahli chiqib ketib, qizni bug'a boshlaydi. Va qiz o'lay deganda uni qo'yib yuboradi. Hamshira Genevieve esa bo'lgan voqeani esdan chiqara olmay, bemor oldiga borib, yaqinda uni chiqarib olishga va'da beradi. Hamshira bosh shifokor Sharkoga qizning irodasi singanini va u xavfli emasligiga ishontiradi. Shunda shifokor obshiy palataga qizni olishlariga ruxsat beradi. Jenni Luizani nogironlar aravasida ko'radi, lekin Luiza xafa emasdi. U hali ham bo'ladigan to'yi hamda baxtli bo'lishini orzu qiladi. Kechqurun Jenni hamshira bergan xatni o'qiydi. Hamshira akasiga ham balga taklifnoma jo'natgan edi. Bal kechasi hamma zodagonlar kelishadi. Ruhiy kasal ayollar bilan raqsga tushishga. Jenni akasi Tiafi ham kelib, singlisini tezda uchratib, uni raqsga taklif qiladi. Janna bu ikkalasidan ko'z uzmasdi. Hamma boylar o'zining hislarini qodirmoqchi bo'lib, ruhiy kasal ayollarga spirtli ichimliklar berishardi. Ularni zo'rlamoqchi bo'lishib. Hamma chalg'iganda Genevieve Jenni hamda akasini xonasiga olib kirib, oddiy kiyimga kiyintirib, eshik oldiga yo'l olishadi. Vaziyatdan Jul ham foydalanib olish uchun Luizani yotoqqa olib kiradi. Hozir to'yimiz bo'ladi, deb o'sha narsa qilmoqchi bo'ladi. Tushundinglar? Lekin buni 25 yildan beri o'tirgan erini xiyonati uchun o'ldirgan ayol ko'rib qolib, shifokor Julni tishini qoqib oladi. Janna yo'qolib qolgan bemor hamda akasini izlab qidirishga tushib, ularni eshik tomonga ketishayotganini ko'rib, shovqin chiqaradi. Lekin Genevieve aka singilni chiqarib yuborishga ulguradi. O'zi ichkarida qolib ketsa ham. Bir yildan so'ng Jenni o'zini dugonasiga ozodlikda ekanini, hamda o'zini yaxshi his qilayotganini va hislatlarini yashirmayotganini odamlarga yordam berayotganini yozadi. Genevieve bu xatni yuzida kulgu bilan o'qiydi, lekin endi u shifoxonada hamshira emas, bemor bo'lib o'tirardi.